Salom hammaga do'stlar, sizlar bilan Farikjon. Bugungi rolikda biz Radmirdagi eng arzon, eng byudjetli mashinalar, ya'ni novichoklar birinchi qanaqa mashina olaykin deyotgan savoliga javob ko'rsatamiz. Novichoklarga o'sha yeng kirganligi foydali bo'ladi deb o'ylayman. Chunki o'zim ham birinchi o'yinni boshlaganimda rosa o'ylanganman, qanaqa mashina olaykin birinchi galgisiga deb. Bu mashina baribir nima deydi? 1-2 kun haydaysizlar bo'ldi. Shu bilan o'sha metallda ishlasanglar, sotib olsanglar ham bo'laveradi. Shunaqangi mashina tanlaymiz hozir. Arzon, byudjetli, ham sotishga ham osonroq bo'ladigan mashina tanlaymiz. Qani bo'lmasam ko'ringlarchi. Men уже test qilib ko'rdim hammasini. Yangi kirmoqchi bo'lganlar, agar sizlar ham mana shunaqa BMW M4 L-Say haydamoqchi bo'lsanglar, T ni bosib turib, bu yerga P kodi yozib, promokod degan joyiga mana katta harfda Farik deb yozasizlar. Shunda sizlarga BMW mashina beradi, mana men haydab turgan. Plus pul beradi, plus VIP Gold beradi, akkauntinglarni tezroq prokachka qilish uchun. Plus yana Telegram gruppamizga qo'shilsanglar, o'zim nomidan ham qo'shimcha pul beraman. O'yinni komfortli boshlashingiz uchun. Kiringlar, hammanglarni 17-serverda kutaman. Birinchi galgisigacha bunaqa 200 ming, 300 minglik mashina shart emas. Chunki boya aytganimdek 2 kunmi, 1 kun haydaysizlarmi yo'qmi bu mashinani. Hozir mana buni haydab ko'ramiz. Qani boshlanishi yomon emas lekin. Qani maksimalkasini tekshiraylikchi. 160 ekan. Ko'ramiz qanchalik 160 gacha chiqa olar ekan, qanchada chiqar ekan deganim. Tak yurishi yomon emas, zo'r. Upravleniyasi ham normalniy. Tortishi ham bo'limini. Vo. Zo'r. Da, cho'tki. Pavorotini ko'ringlikchi buni, zanos qilib turib. Hop. Ya gap yo'q, dahshat lekin. Mashina просто hang. Mashina ham normalniy bo'lishi kerak, Merskevich. Qani buni maksimalkasi? Nifiga 180 ga chiqargan. Bu Jigulidan ham zo'r ekan-ku. Seryozni aytaman. Bir pasda chiqdi 180 ga. Upravleniyasi ham cho'tki. Hop, mayli kengisi. Matiz. Taksi akalarning mashinasi bu. Ichi qanaqa ekan? Toch. Haydab ko'ring. Maksimalkasi necha ekan? 150 ekan. Lekin og'ir qanaqadir og'ir. Upravleniyasidan chapga o'ngga qayilish ham og'ir qayilar ekan. Tortishi ham qiyin lekin. Rosa qiynalyapti mashina. Tushunarli. Tavriya bor ekan 90 mingga. 11.02. Qani bucha. Ko'rinish chiroyli. Maksimalkasi 180 ekan buniki ham. Moskvichdagi. Yengil. Chapga o'ngga ham normalniy. Endi qanchada chiqarkin bu 180 ga degan savol bor. Zo'r, lekin bu ham bir pas 180 ga chiqdi. Bu ham просто hang. Olishga stoyt. Pavorot. Bo'ladi, yomon emas. Lekin Moskvich bundan yaxshiroq edi menimcha. Endi Priori 500 ming. Просто prikol uchun. Buni ham test qilib ko'ramiz. Buni maksimalkasi necha ekan? Bu ham 180 ekan. Lekin og'ir qanaqadir bu ham. Pavorot ham og'ir. Tortishi ham og'ir. Lekin bunga bitta plus taraf tuninglar ko'p, juda ham yasatishga, lekin yaxshi mashina.
lekin prosta haydab yurishga menimcha bo'lmaydi u. Chunki juda ham qiyin. Hozir bitta bunaqasidan beramiz. Ya bo'lmadi bu. Endi sredniy klassga kelamiz. Bu yerda ham lekin zo'r mashinalar bor. Уже pulinglar, например, 400 ming, 500 ming bo'lganda уже bu yerdan mashina olsa bo'ladi. Ko'ramiz bu yoqda qanaqalari bor ekan. Tak. Mitsubishi Lancer, Ford Focus 1.300.000, 1.800.000, Subaru qani mashina. Limit 1 250 gacha chiqargan. Nima desa bo'ladi? Mashina yomon emas, lekin puliga arzimaydi to'g'risi 1.800.000 ga stoyib. Lutchi agar buni haydamoqchi bo'lsanglar, bu rinokdan haydalganini olsanglar bo'ladi. 400 ming, 500 ming. Lekin yangisini olish menimcha arzimaydi bu pulga. Men bilmadim kimga qanaqa. Men olmagan bo'lardim. Tushunarli. Mana mashina desa bo'ladi. Legendarniy Kaban. Qora. 90-yil mafiyalar haydagan mashina-yu. Ichi ham lekin dahshat. Balling. Ko'rinishini o'zi qo'rqitib yuboradi lekin. O'zimga ham bitta olamanmi deyman, kolleksiyaga shundan yangisidan. Buni haydashda lekin menga emas shekilli. Tak, limit 1. Stokoviy holatda 250 gacha chiqar ekan. Endi savol qanchada chiqadi? Lekin bosh zo'r, yomon emas boshi. Tez. Lekin vitmisan, vitdi o'zi ham. Upravleniya ham yaxshi. Torchi ham zo'r. Yoqdi lekin menga bor, konkretno yoqdi mana shu mashina. Pavorotda qanaqa ko'rsa ekan o'zini. Hozir ko'ramiz-da shu narsani. Mana shu qayerdadir pavorot bo'lish kerak. Mana. Hop. Zo'r. Bu mashinada lekin to'yga chiqsa ham bo'ladi menimcha. Yaxshi. BMW M5 63 million. Bu menimcha ikkitalik bo'lsa kerak. Maksimalkasini ichiga 245. Ovozdan lekin yomonga o'xshamayapti bu ham. Qani. Bu чисто спортивный shekil. Chotki lekin tez chiqib oldi. Lekin bilmadim, puliga menimcha qimmat. Tak. Yana qanaqa variantlar? 800 mingga Mitsubishi. Qani? Faqat bu 10 tarafda ekan ruli. Bosish qanaqa? 250 ekan, 250 gacha. Lekin pul arzon ekan 800 ming. Xo'p. Yomon emas lekin. Tez chiqadi. Upravleniya ham yaxshi. Ovoz kayf beradi buni. Bunga 10 dan 9 bersa arziydi lekin. Puli ham arzon, boshi ham zo'r, upravleniya ham zo'r.
Дальше. BMW 740F 02 2 million 900. Aha. Ko'rinishi yaxshi. Maksimalka 250 stokli holatda. Bosish qanaqa bu yoqda? Bilmadim, lekin puliga qimmat u. 10 dan 6 beraman unga. Mercedes. Banan degani mana shu adashmasam. Men lekin farqiga bora olmayman, to'g'risi bilganlar bo'lsa yozaverasizlar. Menimcha mana shu bo'lishi kerak, banan deniyor. To'g'risi bilmadim, lekin puli 5,5 million. Menimcha BUdan olgan yaxshiroq bu mashinani. Haydalganini bir. Qanchaga berargan? 3 millionligi bersa kerak. Lekin bilmadim, salondan olmagan bo'lardim buni. Tak selim yomon emas. 10 dan 7 bersa bo'ladi menimcha. Mana shunaqa, shu bilan nima xulosaga kelamiz? Jiguli 99 ming edi narxi, maksimalkasi 160. Undan ko'ra Moskvich yaxshi edi, 50 ming. Maksimalkasi ham 180, ancha tezroq edi. Upravleniyasi ham yaxshiroq edi Jigulidan. Sredniy klassga keladigan bo'lsak, anu qora Mersi yoqdi menga, aytdim-ku, to'yga chiqsa bo'lar ekan deb. 1 million 300 lik. Bitta o'sha yoqdi sredniy klassdan. Salondan olishga arziydi to'g'risi. Mana shunaqa do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosamiz, podpiska bo'lmagan bo'lsanglar podpiska bo'lib qo'yinglar, Telegram kanalimizga qo'shilinglar, rozыгрышlar qilib turamiz. Nima deyman, keyingi videolarda ko'rishguncha unda. Пока.